Be going down like. Turdim nihoyat. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Sam. Xullas do'stlar, bugun yana o'sha Skibidi apokalipsisdamiz do'stlar. Hozir meni do'stlarim tashqarida bo'lishsa kerak, palatkalarni qarab chiqish kerak, yana palatkada bo'lishlari ham mumkin. Xo'p, bugun Skibidi apokalipsis. Xo'p, bo'lmasa yana boshladik. Palatkalar yo'q, qizlar yo'q, rostdan bu qizlarnikida Yorqin, Steve, Berry ham yo'q, hech kim yo'q. Ana ular, ketdik do'stlar. Ularni oldiga boramiz. Ana oldida o'tirishibdi. O, Steve bilan Yorqin nimadir qilishyapti xaritalarga qarab. O, qizlar bor, Berry, salom. Nima gaplar? Qanday uxladinglar? Kechqurun bezovta qilmadimi? Ana u Skibidi nimalar? Skibidislar. Ozgina eshitgandek bo'ldim. Na yo'q, eshitgandek bo'ldingmi? Bo'lmay. Ha, eshitildi. Ha, tushunarli. Sen eshitmadingmi, Berry? Yo'q, eshitmadim. Ha, tushunarli. Ket, sanchi eshitdingmi? Yo'q, eshitmadim. Mayli, bo'lmasa pastga tushib aylanib chiqqanim bo'lsa bitta. Sizlar nima qilib turinglar, o'tirib turinglar, choy ichib aylanib chiqaman. Yo, ular nima qilib? Ha, mana ekan. Yo'q, men yiqilib tushdim. Rostdan ham qayerdandir eshitilyapti. Mashinalarni oldida yo'q, mashinalar oldida. Yo'q, ana u kichkinasi. What the fuck? Nima, o'q tugab qoldi, hozir ko'rsatib qo'yaman-da. O'qsiz o'ldiraman, pichoq bilan. Yaxshi, yana yo'q, aylanib chiqish kerak. Bu skibidislar keyinchalik kattalashib bazani egallab oladi. Bu minilarni hozir kirgizadi, kichkinalarni. Keyin esa nima qiladi? Bazaga tashlanishadi. Bu yerlarda yo'q. Yaxshi, bu yerlar o'ralgan. Tashqarida ham yo'q. Yaxshi, ketdik. Ana yaramaslar. Hozir sizlarga ko'rsatib qo'yaman-da. Hozir chiqay. To'g'risi tashqariga chiqim kelmayapti. Tomdan o'ldiraman, ketdim. Yo'q, oy. Oy, Gumi. Senga eshitilgan anavi kichkina minigina Skibidis ekan. Men uni nima qildim, ko'rdim. Kichkinagina uni ovozi nima qilar ekan, hammaga ham eshitilmaydi. Oldinda yaqin bo'lsa o'shanda eshitilar ekan. Yaqin turgan edim, eshitildi. Uni ko'rmadim ham почти. Unaqasidan hali beri ko'rmagandik. Birinchi marta ko'rdik unaqa kichkinalardan. Xo'sh, pastdan yana Skibidislar hozir snayper deb o'ylayman-da, uzoq ketyapti. Hozir ko'rsatib qo'yaman-da. Yo'q, daraxt ketiga. Oh, mayli bo'pti. Nimadir to'g'irlash kerak. Ana bu yerda. O'ylay olmayapman, yaramas. Unda 45 to'g'rim ketdi. Mayli. Xo'sh, Gumi. Ehtiyot bo'linglar, bu mana shunaqa kichkinalari chiqibdi. Ehtiyot bo'lishimiz kerak, sen ham ehtiyot bo'l. Men uni bitta o'qda o'ldiraman deb o'ylaganim, bitta o'q yetmadi. Pichoq tiqdim 2 marta. Pichoqda o'ldirdim. Xo'sh, ovqatlar yedinglarmi? Hozir olib kelaman ovqat. Yuguramiz. Yana qayerdandir eshitilyapti. Mana ovqatlar ham bor ekan. Hozircha menimcha pechenye yegan yaxshi. Xo'p, beraman ularga ham pechenyelar. Bolalar, sizlar ovqatlanmaysizlarmi? Choy ichmaysizmi? Yo'q. Ha, tushunarli. Xo'sh. Bolalar, qani olinglar, olamiz. Qani. Oh, pechenye juda ham mazali. Xo'sh. Nima qilamiz bo'lmasa hozir? Birinchi o'rinda menimcha qayerqadir anaqa qilishimiz kerak. Aylanib kelishimiz kerak. Berry, borasanmi? Ha, boraman. Bo'pti, bo'lmasa birga boramiz. Ketdik. Bolalar, biz Berri bilan aylanib kelamiz. Sizlarga qarab turing. Yo'q, otishma bo'lib qolsa. Yo'q. Yiqilib tushdim. Yana u yerda skibidislar. Berriga nima qilishimiz kerak? Mayli, ketdik. Mashinani amallab ochishimiz kerak emasdan. Yo'q. Yo'q, hozir olib chiqaman. Bilasanmi, Berri, shunday kunlar bo'ladiki, boy bilan qo'limizni tushiramiz, bu apokalipsdan ham tirik chiqamizmi, yo'qmi hali? Ey Xudoyim, yo'l yopibdilar, bu yoqdan o'tamiz. Yo'q, ana yerda kattagina skibidis turibdi. Mashinadan tushamiz. O'tirib tur, o'tirib tur. Yaxshi, yaxshi. Yana. Urush. Yaxshi, bitdik. Yana o'q. Skarmida, yo'q. AVMga ekan. Skar o'q qani? Skar o'qi. Skibidis kelyapti. Yana. Yaxshi, yaxshi. Hozir Bering mashinada o'tirgan bo'lishi kerak. Bog'lig'i yerda ham qarab qo'ydim-da, ana u kichkina skibidisdan chiqib qolmasin deb. Bering, ahvoli yaxshi, men ularni o'ldirdim. Hozir ular sizlarga kerak. Ozgina motor nima qilyapti? Ketdik. O, bozorga yetib ketdik, bozor. Yaxshi, hozir to'xta-chi. Yaxshi, Berri, qayerdasan? Ha, mayli. Berri, o'zing chiqarsan, mashinada o'tirib do'stlar. Men tepaga kirib chiqaman. Skibidislarning ovozi. Yo'q-mayli. Yo'q-mayli, ozgina qoldi. Meni o'ldirib qo'yadigan qilib qorong'uda ko'rmas. Skar. To'xta, skarni tushirib. Mayli, o'qla, o'qla. Qani bermasdan. Mayli, ketdik. Yorug'roqga. Ketdik, ketdik, bu yoqdan, bu yoqdan. Yo'q-yo'q, eshikdan sig'madim. Bu yer qayer, mayli, ahamiyati yo'q. Chiqamiz bu yerdan. Ketdik, mana bu yerdan kiramiz. Mana bu yerdan bitta hech kim yo'q, kelmadi. Tepaga o'zini. Yaxshi. Qanaqadir restoran bo'lgan shekilli bu yerda. O'sha skibidis yo'qmi? Yo'q, sal tushib ketishimga skibidislar yo'qmi? Yaxshi, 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 skibidislar yo'q. O, mana bizni mashinamizga hujum qilishyapti. Oh, yeramizlar ey. Yo'q, ana yerda ham skibidislar. Mayli, ketdik, jang qilamiz endi. Ha, yerimiz skibidis. Yomon jonini oladi. AVM shunaqa AVM. Yo'q, o'tib qoladi. Bos, bos, bos. Snayper bosaman, snayper. Bazaga ham yetib keldik. Yo'q-yo'q, aloqa ishlab ketdimi? Aloqa ishlab ketdi. Yo'q-yo'q, antenna og'itdi telefonda. Yo'q, bolalarga yetishim kerak. Bu bolalar, bolalar, bolalar. Ey, bolalar qaranglar. Yorqin, Steve, qaranglar, aloqa ishlab ketdi telefonda. Qani? Ha, rostdan ham aloqa ishlayapti. Aloqa ishlayapti. Ha, shuni aytyapman-da boydan beri. Yo'q-yo'q. Yo'q-yo'q, Berri, Berri. Berri, qara, aloqa ishlab ketdi. Antenna o'tdi. Mana. O, bundan dalolat beradiki, Skibidi apokalipsis tugadi. Ha, tugadi, endi bayram. Ey, qizlar, Gumi, Keyt, qaranglar, nima? Aloqa ushlab ketdi. Endi Skibidi apokalipsis tugadi, endi biz qiynalmaymiz. Shaharda tirik qolganlardan faqat bizamikimiz yo boshqalar ham bormikin? Hozir efirga chiqishi mumkinmi? O, ana efirga chiqarishdi. Hozir ko'ramiz.